Germaniyada terakt uyushtirishga harakat qilayotgan suriyalik 3 nafar fuqaro qo'lga olindi. Politsiyaning ma'lumotiga ko'ra, qo'lga olingan kishilar Düsseldorf shahrida qo'poruvchilikni rejalashtirishgan. Ular aholi ko'p bo'lgan joylarga borib, o'zlarini portlatib yoki ularga qarata o'q otishni rejalashtirishayotgani ma'lum bo'ldi. Hibsga olingan terrorchilarni tartib soqchilari fevral oyida qo'lga olingan sheriklarining bergan ko'rsatmasi asosida ushlashgan. Ular bir vaqtning o'zida bir necha qo'poruvchilik harakatlariga tayyorlanishayotgan bo'lgan. Hozirda ular yashagan joylarda tintuv olib borilmoqda. Yaponiyaning Naha portida 600 kg giyohvand modda topildi. Politsiyaning ma'lumotiga ko'ra, katta miqdordagi giyohvand modda Tayvandan kelgan yuk tashuvchi kemadan chiqqan. Bu vaqtgacha kemadagi kishilarni tekshirish vaqtida 5 kishining yonidan giyohvand modda topilib, qamoqqa olingan edi. Shundan so'ng tintuv olib borilib, natijada 600 kg giyohvand modda topildi. So'nggi ma'lumotlarga qaraganda, uni noqonuniy yo'l bilan olib kelib, yashirincha bozorda sotishni rejalashtirilgan. Uni taxminan 400 million dollarga baholashgan. Hozirda bu ish bo'yicha jinoiy ish qo'zg'alib, tekshiruv davom etmoqda.